Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Xabaringiz bor, xonanda Gulasal Abdullayeva 20-may kuni onalik baxtiga muyassar bo'ldi. Kecha esa Gulasal Abdullayeva Instagram sahifasiga farzandini tug'ruqxonadan olib chiqayotgan fotosuratni joyladi. Bilasizmi, hozirgi kunda Gulasal Abdullayeva ham quvonch, ham qayg'uni boshidan kechirmoqda. Sababi Gulasal Abdullayevaning otasi Gulasal Abdullayeva farzand ko'rishidan bir kun oldin vafot etdi. Shuning uchun Gulasal Abdullayeva dabdavali tarzda farzandini tug'ruqxonadan olib chiqmadi. Hozirgi kunda ham qayg'u ham quvonch bilan yashayotgan Gulasal Abdullayevaga sabr toqat tilaymiz. Otasini umrini ham jajji farishtachaga bergani rost bo'lsin. Otasini joylari jannatdan bo'lsin, ruhlari shod bo'lsin. Farzandi esa katta yigit bo'lib, ota-onasi orzu qilgan solih farzand bo'lsin. Kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.